Ertalenga salom aleyküm. Mana bugün yana pastikamizga keldik. Sizlarga aytganimdek, birinchi ishni yuqoridan, ya'ni kuchsiz oilalarimdan boshladim. Kuchsiz oilalarimga men e'tibor berishim kerak. Hozir qiyom olib ularga quydim. Ko'rdim, mana oilada jiccha yaxshi, kuchliroq. Manovi oilamiz o'ta kuchsiz. Demek bitta bu oilani kengaytirdim, sush berib, sush urug'ni qo'ygandan keyin yonidagi ochib ko'rsatay qolay. Demek mana ochyapman. Demek oila hozir mana 4 romka desa bo'laveradi, chunki mana chekkasida ham bitta romka bor. Bu ham to'liq urug'. Bu ham to'liq urug'. Men mana qismini berdim. Agar arilar bunga o'tdi, bunga tuxum qo'yadigan bo'lsa, bitta yordam sifatida nariga oilaga berishim kerak bo'ladi. Chunki bu oilani o'zi ham slabiy bo'lib qolmasligi kerak. Bu ham o'zi slabiy. Men u pastdan rasplot top chiqim kelmayapti. Pashetda o'zida iplasa bo'ladi. Bunda men qilganman, qilib ko'rganman, o'xshaydi. Demek bu lijakimiz. Demek narigi oilani keyingi haftadagi bu oilani men обязательно bunga bitta yordam beraman. Nima sababdan? Kommentariyaga yozishibdi, to'g'ri aytishyapti. Bunaqa oilalarni iloji boricha ushlab turmagan ma'qul, boshqa oilalar bilan birlashtirib yuborish kerak. Lekin manda bitta narsa qiziqtirayotgan narsa matka xolos. Matka 2023. Endi urchitib oldim men bu matkamni. Bu matka menga hali kerak. Shuning uchun men bu matkani saqlab qolishim kerak. Shuning uchun men jon kuydiryapman. Bo'lmasa bu vaqtgacha yonidagi nariga lijakdagi uylarga birlashtirib oila u oilani kuchaytirib qo'yardim. Lekin menga bu matka kerak bo'ladi. Shuning uchun men bunda harakat qilyapman. Hozir matkani tekshirdim. Matka tuxum qo'yishi zo'r. Zo'r tuxum qo'yapti-yu, lekin aralar qizitalmayapti. Shuni hisobiga menga bitta rasplot berishimiz kerak bo'ladi. Nariyoqda ham bitta o'shunaqa kuchsiz oilamiz bor edi. O'shalarni endi ko'rib chiqaman. Pauzani bosib. Demak, mana pastki tomonga o'tdim. Demek bende o tomonda bitta oila bor edi. Hammetda bitta oila bor. Bu oila o'ta kuchsiz. Nariyoqdek ozgina kuchli. Nariyoqdagi lijakka nisbatan ozgina kuchliroq. Shuning uchun bitta rasplotni уже vaqti bo'ldi. Bu yerda rasplotni olib bunga yordam sifatida beraman. Chunki yetta ko'rib chiqdim. Yetta hozir 5 romka ara turibdi. Hammasi yaxshi. Bunda ham xuddi shunaqa. Bunda ham shunaqa vaziyatki, matka 2023. Matka yaxshi, matka tuxum qo'yishi plotni. Uni yonidagi shu bir 30 ta ara bo'lsa ham atrofida to'liq tuxum qo'ygan. Shuning uchun bu matkani ham men saqlab qolmoqchiman. Matkani saqlab qolishim kerak. Rahmat, Abror aka kommentariyaga yozibdilar. Bunaqa asal, bunaqa ara bilan asal ololmaysiz, deyaptilar. Manda boshqa narsa yotibdi. Betdagi o'sha matkamni saqlab qolish. Hozirgi kunda asosiy maqsadim betdagi matkani saqlab qolish. Men nariyoqdagi, ya'ni o teraylar tagidagi pastikamda hozir 35 ta oila bo'ladigan bo'lsa, 10 tasini medavik qilaman. Ya'ni asalga tayyorlayman. Bu uchun hozir mana planlarim bo'yicha yaxshi ketyapti, muammo yo'q. O'zlaring videolarni ko'rib borsalaring ko'rasizlar. Xudo xolasa kamida o'sha 10 ta oiladan 10 kilodan, eng kamida 10 kilodan asal olamiz, bo'lmasa 15 kilodan nasib qilsa asal olamiz. Bu reja. Demak, men hozir nariga oilani ochaman. Nariga oiladan bitta rasplotni olib, bu oilaga qo'shimcha sifatida beraman. Demak, amalga oshirdim shu ishlarni.
chekkadagi rasplotni naryoqdan rasplot olib berdim. Naryoqni ko'rdim, rasa yosh oilalar, yosh arilar chiqqan rasa payti. Demek bu oilaga quvvat bo'ladi, paddeshka bo'ladi. Demek 1 2 3 ta. 3 ta romka bo'ldi. Endi bitta romka ham desa bo'laveradi. Bu bilan 2 ta. Asosiy meni kutayotganim 2 ta romka. Nimaga bu yoni deylari turibdi deganimizga, bu oila kuchsiz, o'ta kuchsizligi uchun men qiyom deyam romkaga quyib beraman. Bunaqa baklashkasiga, yonidagi karmushkasiga quyib beradigan bo'lsam, bunaqa karmushkasiga quyib beradigan bo'lsam, u ololmaydi. Shuning uchun romkani o'ziga quyib beraman. Shuna qilib ushbu oilani saqlab qolaman. Bundan ham kuchsiz oilani saqlab qolganman. Shu oilada aralar ish ko'p bo'lsa, undan rasplot olib, qo'shimcha qilib kuchaytirsiz bo'ladi. Bunda yana bir marta aytaman, bunda meni qiziqayotgan narsam matka. Matkam mana o'sha ona arim 2023 da endi urchib keldi. Buni tuxum qo'yish yaxshi. Buni o'sha qishga jo'natayotganimizda nechta ronka bilan kirib ketishini ko'ramiz. Kommentariylar bo'lsa, qayerlarda xato qilayotgan bo'lsam, kommentariyaga yozinglar. Video yoqqan bo'lsa like, yoqmasa dislike qo'yib qo'yasizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar. Men buni o'zim bekitib qo'yaman.